Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana Qashqadaryo kitobda Sanjarboy mashinalari 500. Mana ko'pchilik tanisa kerak, ko'p mashinalar 500 nomerda yuradi. Bunga 8 ta 2 talik qo'ydi, 4 ta 8 ta 150 talik olib tashlab, yoniga 4 tasini tushirdi, 80 talik olib tashladi. 80 talik 150 talik chaqib olib, чётко qilib o'rnatib berdi. O'ta baquvvat qilib, qani listlarda qilib, mana ulargacha усиление qilib, uzun защита largacha qo'yib berdi. To'rttadan qo'l qilib. Hech qanaqa крыло dan chiqib ketmagan. Mana. O'ta ixcham chiqib. Egalari ham xursandlar, kimga xizmatlar bo'lsa, mana shunday qilib beramiz. Hamma narsasi заводской. Mana to'rtta qo'lga qo'tirib, ТВС dan qo'tirib, mashina qilib qilib berdi. Заводской uzun vintillari, uzun shtekerlargacha montaj qilib, hammasini чётко qilib qilib berdi. Qo'shni, bergan pulingizga rozi bo'ling. Roziman aka. Bo'pti, yaxshilik ko'rishaylik. Xo'p. Bu xizmatlar bo'lsa, shopirlarga yaqinlaringga tarqatib yuboringlar. Qanaqa sifatli gaz установка qilish kerak bo'lsa, xizmatingizga tayyormiz.